Aka, Andijon to'lga ketamizmi? Ha, ketamiz. Qani? E aka, rosa xurrayotib uxlar ekansiz. Chiqib yo'lda uxlab qolmaysizmi? Bizga ham jon shirinda. Ha, uka, nima degani? Sho'pinlar hech qachon uxlab qolmaydi. Aka, bo'lib qoldingizmi? Alo, Qumri, hozir Edini injiniyda bitta qiz bilan ko'rdim. San menga ishongin. Kazinglarni bir o'pka qissam, aka telefonni. Ben xotin o'zimga kiyim qilgani kirdim indinimga. Xavotir olma. Dunyoda ikkita odam bor. Bittasi Supermen, ikkinchisi Sodiqmen. Men senga sodiqman, jonim. Bo'pti. Juda bir og'iz talab qilsam-da, yur yangi yilda ko'rsa. Injinimda 9, 10, 11 may kunlari chek aksiyasi bo'lib o'tadi. Yo'q, e? Ammo hisobladi. Hop, nima bo'lyapti? 300 ming so'mlik kiyim xarid qilsangiz 50 ming so'mlik chegirma, 500 ming so'mlik kiyim xarid qilsangiz 100 ming so'mlik chegirma bor. O, zo'r bo'lyapti ekan. Mana futbolka yoqdi-da menga. Bu женский. Bu aksiyamiz barcha filiallarimizda amal qiladi. Alo, Qumri, Elinovga раздевалка da uxlab qolibdi. Spider-Man! Ha, onasini emsin. Mana shunaqa payt kerak bo'lib qolaman. Boshqa payt itam eslamaydi. Spider-Man! Ha, hozir boryapman, shallaqlik qilaverma. Ha, ona endi. Spider-Man, Spider-Man, does whatever a spider can. Spins a web any size, catches thieves just like flies. Ha, mana yoshlarga aytaman, qaziyat turish deyman. Spider-Man, Spider. Tezroq boray desang, baland bino ham yo'q. Shaharga bir kicha shaharga. Aka ketdik. Ha, chaqaloq kutib ketasan роддом ga. Mo'may o'zi qutqargani ketyapti. Tamaki chetga to'xtab boring. Spider-Man! Ambulatoriyaga admin qilaman, qo'yib yuborish qizni. Alo, xotin. Qayerdasiz? Ha, mayli, bitta qiz qutqaring deb baqirib, dashma kelgandim qutqaring. Qiz bola desam uchib borasiz, tez uyga keling. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi, xotinjon. Meni qutqar! Ha, yo'q, Betmenga. Meni oilam tinchligi kerak. Boryapman, xotin, boryapman. Ancha kechroq boraman, ko'chaga radar qo'yib tashlabdi-da. Bo'ldi, bo'ldi. Batman! Ya, ya, bu issiqda ishlamayman.